Alaykum hurmatli kanal kuzatuvchilari, hozir sizlarga mana biz daladamiz. Hozir sizlarga bitta life hack. Xo'p, damas. Banan korobkali kerak bo'ladi bizga. Banan korobkani faqat mana bunaqa buzilmagan. Xo'p, buni qo'yiladi mana. Ustiga to'g'rab qo'yib, qopqog'ini o'zini qo'yib olamiz. Ustini yopamiz. Xo'p. Keyin banan korobkani ichini qo'yamiz va hozir mana banan korobkani ichiga yana bitta solamiz. Keyin xuddi shunaqa bitta qopqoq yopamiz ustiga. Xo'p, qopqog'ini yopganimizdan so'ng mana qopqog'ini yopib oldik. Ustiga yana bitta xohlasak qo'ysak bo'ladi. Ustiga yana bitta korobka qo'ysak bo'ladi mana. Ustiga yana bitta qo'yib, 3-qatorini qo'ysak ham bo'ladi. Endi buni hamma bilsa kerak. Oddiy bir life hack deb. Salomat bo'lasizlar.